Assalomu alaykum futbol ishqibozlari. Biz sizlarni futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishtirib o'tamiz. Bizni kuzatib boring va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Mehnatimizni qadrlab, videoyimizga like bosib, o'zlarining yaxshi fikrlarini bildirayotgan muxlislarimizga katta rahmat. Qani unda boshladik. Bugun biz O'zbekiston va Portugaliya o'rtasidagi juda muhim uchrashuv haqida batafsil gaplashamiz. Bu bahs nafaqat guruh bosqichidagi navbatdagi o'yin, balki O'zbekiston milliy jamoasi uchun tarixiy imkoniyat ham hisoblanadi. Birinchi turda O'zbekiston Kolumbiyaga qarshi maydonga tushdi va 1-3 hisobida mag'lub bo'ldi. Natija muxlislarni xafa qilgan bo'lishi mumkin, ammo o'yinning o'ziga nazar tashlasak, hisob har doim ham voqealarni to'liq aks ettirmaydi. Kolumbiya Janubiy Amerikaning eng kuchli jamoalaridan biri hisoblanadi. Ularning tarkibida yuqori darajadagi texnika, tezkorlik va katta tajriba bor. O'zbekiston esa o'yinning ayrim qismlarida raqib bilan teng kurashdi. Ayniqsa, birinchi bo'limda jamoa tartibli harakat qildi. Biroq ayrim himoyaviy xatolar va tajriba yetishmasligi qimmatga tushdi. Kolumbiya har bir xatoni jazolay oladigan jamoa ekanini yana bir bor isbotladi. Lekin shu o'yindan bir muhim xulosa chiqarish mumkin. O'zbekistonning muammosi xarakter yoki istakda emas. Asosiy muammo yuqori bosim ostida qaror qabul qilish tezligida bo'ldi. Aynan shu jihat Portugaliyaga qarshi o'yinda hal qiluvchi ahamiyatga ega bo'ladi. Endi Portugaliya haqida gaplashamiz. Ko'pchilik Portugaliyani jahon chempionligi uchun kurashayotgan favoritlardan biri deb hisoblaydi. Tarkibga qarasak, bu fikr tushunarli. Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Vitinha, Joao Neves, Ruben Dias. Bu futbolchilarning har biri alohida o'zi o'yin taqdirini hal qilishi mumkin. Biroq birinchi turda Portugaliya Kongo bilan atigi 1-1 hisobida durang o'ynadi. Bu natija ko'pchilik uchun kutilmagan bo'ldi. Chunki uchrashuv oldidan aksariyat mutaxassislar Portugaliyaning oson g'alabasini taxmin qilishgan edi. Ammo maydonda butunlay boshqa manzara kuzatildi. Portugaliya to'pni ko'proq nazorat qildi. Portugaliya ko'proq hujum qildi. Portugaliya ko'proq zarba berdi. Ammo ularning hujumlari kutilganidek samarali chiqmadi. Kongo juda intizomli himoya qildi. Eng muhimi esa qarshi hujumlarda xavf yarata oldi. Ana shu yerda Portugaliyaning birinchi katta muammosi ko'rindi. Ularning himoya chizig'i ba'zan haddan tashqari yuqoriga chiqib ketadi. Natijada markaziy himoyachilar orqasida katta bo'sh zonalar paydo bo'ladi. Agar O'zbekiston tezkor qarshi hujum tashkil qila olsa, aynan shu zonalardan foydalanishi mumkin. Endi Portugaliyaning asosiy ojiz nuqtalarini tahlil qilamiz. Birinchi ojiz nuqta markaziy himoya ortidagi bo'shliqlar. Portugaliya to'p nazoratini yaxshi ko'radi. Ular hujum qilganda himoyachilar ham oldinga chiqadi. Shu sababli to'p yo'qotilganda orqada katta masofalar qoladi. Fayzullayev kabi tezkor futbolchilar aynan shu joylarda xavf yaratishi mumkin. Ikkinchi ojiz nuqta bosim. Portugaliya favorit hisoblanadi. Butun bosim ularning zimmasida. O'zbekiston esa outsider sifatida maydonga tushadi. Favorit jamoalar ba'zan hisob ochilmaganda asabiylashib ketadi. Bu holatni biz Kongoga qarshi o'yinda ham ko'rdik. Ular vaqt o'tgan sari shoshilishni boshlashdi. Uchinchi ojiz nuqta Ronaldoning harakat doirasi. Ronaldo hali ham juda xavfli futbolchi, biroq u avvalgidek butun maydon bo'ylab harakat qilmaydi. U asosan jarima maydoni atrofida o'ynaydi. Bu degani, markaziy himoyachilar uni nazorat qilish uchun to'g'ri pozitsiya tanlasalar, xavfni ancha kamaytirish mumkin. Bu yerda barcha nazarlar Abduqodir Husanovga qaratiladi. Husanov nafaqat O'zbekistonning, balki butun Osiyoning eng iqtidorli himoyachilaridan biri hisoblanadi. Uning tezligi Portugaliya hujumchilarini to'xtatishda muhim qurol bo'ladi. To'rtinchi ojiz nuqta qanot himoyachilari. Portugaliya qanotlar orqali ko'p hujum qiladi. Biroq ularning qanot himoyachilari oldinga chiqib ketganda orqada bo'shlik qoladi. O'zbekiston aynan shu zonalarga uzun paslar tashlab qarshi hujum qurishi mumkin. Endi savol:
O'zbekiston Portugaliyani qanday mag'lub etishi mumkin? Birinchidan, himoyada sabr. Eng katta xato Portugaliya bilan ochiq futbol o'ynash. Agar O'zbekiston o'yinni tezlashtirib yuborsa, raqibning texnik ustunligi ishga tushadi. Shuning uchun jamoa kompakt harakat qilishi kerak. Ikkinchidan, markazni yopish. Portugaliyaning miyasi Bruno Fernandes. Agar unga erkinlik berilsa, u har qanday himoyani yorib tashlay oladi. Shuning uchun O'zbekiston markazdagi zonalarni yopishi shart. Uchinchidan, qarshi hujum. Bu o'yinda O'zbekistonning asosiy quroli qarshi hujum bo'ladi. Har bir to'p tortib olishdan keyin tezlik bilan oldinga chiqish kerak. To'rtinchidan, standart vaziyatlar. Bunday katta o'yinlarda burchak to'plari va jarima zarbalari hal qiluvchi ahamiyatga ega bo'ladi. Bu imkoniyatdan maksimal foydalanish kerak. Beshinchidan, birinchi gol. Mening fikrimcha, bu uchrashuvda birinchi gol hammasini hal qilishi mumkin. Agar Portugaliya tez gol ursa, o'yin ular nazoratiga o'tadi. Ammo agar birinchi golni O'zbekiston ursa, bosim butunlay Portugaliya tomoniga o'tadi. Shunda ular ko'proq tavakkal qilishga majbur bo'ladi. Bu esa yangi qarshi hujumlar uchun imkoniyat yaratadi. Endi taxmin haqida. Albatta, favorit Portugaliya. Ularning tarkibi kuchliroq, tajribasi yuqoriroq, individual mahorati ham yaxshiroq. Biroq futbol tarixida sensatsiyalar aynan shunday o'yinlarda sodir bo'lgan. O'zbekistonning vazifasi raqibdan qo'rqmaslik. O'zbekistonning vazifasi tartibli o'ynash. O'zbekistonning vazifasi imkoniyat kelganda undan foydalanish. Agar jamoa intizomni saqlab qolsa va qarshi hujumlarda aniq harakat qilsa, Portugaliya uchun bu o'yin kutilganidan ancha og'ir kechishi mumkin. Aziz muxlislar, sizningcha O'zbekiston Portugaliyaga qarshi qanday natija qayd etadi? G'alaba, durang yoki Portugaliya o'z maqomini isbotlaydimi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring va albatta milliy jamoamizni qo'llab-quvvatlashni unutmang. Olg'a O'zbekiston!